Chilim yoshlarini ongini egallab, ularni shu illat kushandasiga aylantirmoqda, qul qilib qo'ymoqda, deyiladi 12-dekabr kuni O'zbekiston telekanali orqali namoyish etilgan ko'rsatuvda. Lekin O'zbekistonda hozir chilim chekishni cheklovchi qonun mavjud emas. Mamlakatdagi restoran va kafelarda tashrif buyuruvchilarga xushbo'y hidli va yengil ta'mli chilimlar taklif etilmoqda. Hatto chilim O'zbekistondagi ko'pgina qahvaxona, tamaddixona va restoranlar menyularga ham kiritilgan. А детям со скольки лет можно? После 20. Меньше нельзя, не разрешают. Они не обижаются, спокойно уходят, знают, что нельзя. Понятно. Не даю, маленьким не даю. Больше 20, пожалуйста. До 20 не даю. Bizda bemalol hammasidan bor. Hech qanaqa cheklov yo'q. Faqat 20 yoshdan kichiklarga mumkin emas, deydi. Al-Qasr restorani xodimi. O'zbekiston ommaviy axborot vositalarida chilimga qarshi chiqishlar esa jamoat joylarida chilim chekishni cheklash sari qadam sifatida ko'rilmoqda. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligining ismi sir qolishini istagan mulozimi Ozodlik bilan suhbatda kelasi yildan mamlakatda jamoat joylarida, ayniqsa mehmonxona, qahvaxona, tungi klublar va chilimxonalarda chekish qisman taqiqlanishini aytdi. O'zbekiston Respublikasi xususiylashtirish, monopoliyadan chiqarish va raqobatni rivojlantirish davlat qo'mitasi ham o'tgan oy restoran va kafe egalarini chilim reklamasi taqiqlangani va uni reklama qilganlar javobgarlikka tortilishi haqida ogohlantirgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra chilimning zarari sigaretaga qaraganda 100 barobar ko'proqdir. Inson 1 soat davomida kalyan iste'mol qilganda bir dona sigaret chekkanga nisbatan 100-200 barobar ko'p tutunni o'pkaga yutadi va 1 soat kalyan chekish 100 dona sigareta chekish natijasida inson sog'lig'iga yetadigan zarar bilan barobardir. Chilimni 45 daqiqa iste'mol qilish esa bir pachka yoki 20 dona sigaret chekishdagi gap ekan aytiladi. Bundan tashqari chilimda va undagi suyuqlikda salomatlikka ziyon yetadigan turfa unsurlar topilgan. Bular uglerod oksidi va boshqa moddalar. Bunday moddalar saraton, yurak, tomir kasalliklarini keltirib chiqaradi. Toshkentlik shifokor Kamilla Sattorovaning Ozodlikka aytishicha, bir chilimni bir qancha odam chekishi oqibatida ham yuqumli kasalliklarning kelib chiqishi xavfi kuchayadi. Ayrimlar chilimning uchini o'zgartirib cheksak bo'laveradi deb o'ylashadi, lekin chilim ichidagi bakteriyalar qoladi. Shu bakteriyalar suv orqali aylanadi, chilimni nafaqat kashandalik bilan bog'liq zarari bor, uni chekish antisanitariya qonunlariga ham ziddir, deydi toshkentlik shifokor. Lekin Toshkentdagi chilimxona egalaridan biri chilimlar bakteriyalarning uyasi degan xavotirlar asosida ekanini aytdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, har yili O'zbekistonda 17700, dunyoda esa 6 milliondan ortiq odam kashandalik oqibatida hayotdan ko'z yumadi.